Mana o'rtoqlar, har bitta xonadonda bo'lishi kerak bo'lgan narsa asosiy, agarda siz har bitta rozetkaga tortayotgan bo'lsangiz, обязательно 16 amperdan katta qo'ymang. Va o'zi asli общий avtomatlarga ham o'zi katta avtomat qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun har bitta xonadonda o'zi bir salaring rozetka erib ketadi yoki avtomat tashaveradi, simlar erib ketadi, har xil holatlarga olib keladi. Buni sababi bor. Buni sababini endi sizlarga aytib o'tirmayman. Asosiy narsalarni aytib o'tib ketay. Har bitta xonadonda, ko'p qavatli xonadonda bo'lishi kerak bo'lgan narsa relé напряжение. Bu kirayotgan tokni ko'rsatadi. Nagruzka iste'molchi 0.9 amper va buni nimadan saqlaydi deganlarga, bu xonadonga 380 kirib ketish ehtimollari juda ko'p bo'ladi, ko'p qavatli uylarda, hattoki hovli uylarda ham bo'ladi. Shuning uchun buni qo'yish shart, majburiy. Bu ortiqcha chiqim emas. Bu haqiqatan ortiqcha chiqimni saqlaydigan sizlarga kichkinagina qurilma. Va bu ba'da qo'yilmagan ekan, lekin qo'yib ketish kerak bitta uzo avtomat. Bu yoshlarda, kattalarda texnikadan qo'yib yuborgan ortiqcha daydi toklar deydi endi biz tilda. Shulardan odam tok urishdan saqlaydigan qurilma bo'ladi. Bitta shuni qo'yib qo'ysa bo'ldi. Bu yog'i chiroyli, 16 amperdan qo'yilgan, ortiqcha nimalar yo'q. Mana shu narsa xonadonni o'chirib yoqadi. Bu asosiy narsaga qo'yilgan, ham tok, ham avtomat hisobda